Bugun charchadim. Nega qishloqlar ham yugurib yuraveradi hamma yerda? Nimadir qilish kerakmi? Hali mer ham bor, narigi qishloqda ham bor. O'sha yerga ham aylanib kelamiz bir. Aytgancha men yangi qishloqqa ko'chib keldim. Men 16-qishloqda edim. Hozir 10-qishloqqa ko'chib keldim. Hozir shu ekin ishlarini qilish kerak. Hammasini qilib. Do'stlar, bitta narsa noto'g'ri bo'lib qoldi. Shunday to'g'rilab olay. Bo'ldi do'stlar, hammasini to'g'riladik. Yana qilayman. Ekin ishlarini ham boshlash kerak. Yoqqa qaramaydi, aylanib yuraveradi xotinlar. Hali narigi qishloq ham bor. Ularda ham yer bor. Mana men bo'lishim kerak bor. Vizionlarda ko'rgansizlar, o'sha Klauslar o'shalar boy bo'lish kerak. Lekin unaqa boy bo'la olmaysiz. Chunki hamma pullarni yeyish kerak. Mer ham ularni boshlig'i bor merlarda o'zi. O'shalar mer qiladi, o'sha qishloqda mer qiladi. Keyin merga beraman. Uyam nimadir qilyapti. Nima aytasan? Bu yo'q. Bittaga qishloqlar yomon anaqa. Hammasini baqiradi. Yangi ko'chib kelganman, shuning uchun bo'lyapti. Hali o'rtog'imning uyiga ham borishim kerak. O'rtog'im yangi qishloqda. Bitta qishga mana daraxtlar. Pechkasi isitib, uyda yog'da o'ranib. Hozir ovqat olamizda. Tekis qarang, mana shu 10 ta Zumrad to'g'ri. Biz o'zbekmiz. Ikkita, nima bittani olamiz. Hammasi joyiga qo'yib qo'yamiz. Ketdik nari qishloqqa. Bor kerakli qishloqlarni. Yurib hammasi gaplashadi bir-biri. Men esa o'rtog'im yo'q gaplashadi. Ana qishloqda ana. Aytgancha biz bu yoqdan boramiz. Mana ketyapman. Mana. Mana shu yerdan men bu yoqqa kelganman. 10-qishloq. Ketdik endi. O'zi ham yo'l qo'yib qo'ygan narsa. Men mol yurish kerak. Bu olamni sidi ham bor. Ya, qanday? Bratam, qandaysan? Addush yurakda. Urma. Klaus. Nomi qanaqa Klaus? Addush yurakdasi ketdik bir. Sizlar qishloqlar aylanadi. Keyin bizgina. Jiz qishloqlar katta. Hammasi bir-biriga qo'shilib ketgan. Ana. Qo'shilib. No, bu yerda pop. No. What the fuck? Bu yerda bitta quduq, bu yerda bitta quduq. Tepa qudug'imni ham. What the fuck? Maqta shagan o'g'li. Qanaqa deydi? What the fuck? Bu yerda nima, bu yerda what the fuck? O, ovqatim bor. O'z uyingni ko'rsatmaysan menga. Ne o'ryapsan? O'maryapsan. What the fuck? No narsa nima? What the fuck? No, bu yerda yuradigan yo'lmi? Jalla. Wow. Dan qarang. Mana do'stlar, mana qaranglar. Shu agretmi? Shu agretmi shu? Shu agretmi? Qanaqa qishloq bu? Bunday yashamay yaxshi. Meniki hali sal kichkinaroq bo'laveradi menga. Qarang, suvda joylashgan, suvda. Suv po'q bormi suvda? Qani uyini ko'rsat, qayerda uying? Anami? Ko'rdim u. What the fuck? No, nima? Qanaqa o'yin? Voy, o'yin buzib ketgan, unga chiqib bo'lmay. Mana hozir chiqib ko'raman. Hozir ko'ramiz. Hozir chiqib ko'ramiz. Uyda kirsa kerak endi. Yangi. Men ko'raychi. Ey, to'q bormi kim non uyida? Non endi ko'rib. Voy, voy, non qara. Non betda kim yashaydi? As. Ochiq uyda bemalol. Anaqa yeganda. Qani, betga kirib ko'ray. Hozir житель lar qaramaydi, men chiqaman hozir. Shunday ko'rib ketishga keladi. Mana qara. Oyna. Bitta nag'i. What the fuck? Yo'q bormi bitta? No, no. Narvon qaytib o'sib turibdi tikka. Bunaqa narvonlar yo'q edi-ku, narvonlar. What the fuck? What the fuck? Qanaqa qishloq ey bu? Nima qarang. Loydan qilinganmi? Ay! Oyog'im achyapti. Go'li bor ekan lekin. What the fuck? Go'li ham zo'r joyda ekanda lekin. Ursam indamaydimi? Yo'q, indamas ekan. Yaxshi. What the fuck? Men agretmi yoki narsami? Qani uying? Hop, ketdik. Bet, xullas. Kelmas kerak bunaqa joyga. Past. Qani? Qanday turadi? Qanday? Judayam parkur. Na, hayotda yashamay yaxshi. Eshityaptir, eshityaptir. Eshityaptir. What the? Bu nima qilyapti bu yerda? Nimani sehrlaysan bu yerda? Chiqib ham bo'lmaydi bu yerdan. Nihoyat chiqdim, sandiqda o'qiychi. Sandiqda. Urma o'zi bir yarimta jon. Voy, yarimta jon ko'ting qiz, yarimta jon, yarimta, attiga yarimta, attiga. Ovqat olsam qarshilik qilmaysan a? O'ldim. Vallahi video tugadi. O'lib qoldimki bo'ldi. Qo'yaptimi? Kaytyaptimi? Chiqishga kelgan.